İspaniyaning Bunol shahriga pomidor otishma festivalining 70 yilligini nishonlash uchun jahonning turli burchaklaridan 22 ming kishi yig'ildi. Bu festival 1945 yildan beri har yili avgustning oxirgi chorshanba kuni nishonlanadi. 1945 yili an'anaviy bayramlardan biri vaqtida bir guruh yoshlar hazillashib bozordagi sabzavot xurushlar mahsulotini bir-birlariga ota boshlaganlar. Ularga boshqalar ham qo'shilib, politsiya kelib ajratmagunga qadar bir-birlarini pomidor suviga bo'ktirishgan. Kelgusi yili yoshlar uylardan pomidor olib kelib, otishmani qaytardilar. Shunday qilib, bu an'ana tug'ildi. Bu yilgi otishmada 40 tonna pomidor ketdi. Otishma qoidalari: pomidorni otishdan oldin majaqlash kerak. Pomidordan tashqari hech nima otish mumkin emas.